Eng muhim masala bular uchun o'sishdan to'xtamaslikda. Birdaniga yulduzlik kasalligi ko'pchilik chalinadi, mana shu nuqtada qoqiladi. Hozir bular ijodda agar ushlab qolsa, o'z ustida mehnat qilsa, mehnat qilishdan, harakat qilishdan to'xtamasa, o'sishda davom etaveradi jamoa. Saidjon, qanday bo'ldi safar Turkiyaga? Turkiyaga safar zo'r bo'ldi. Bunaqa kutmovdik, bordik, qarasak, mashinalarda охрана lar bilan Erdo'g'an janoblarini o'ng qo'llari shaxsan o'zlari kelib kutib, biz bilan do'stona muhitda shunaqa olib yurdilar. Turkiyani hamma joyini aylantirdilar. Prezidentimizni o'sha davlat prezidenti bilan bo'lgan munosabatlari natijasida sizlarni shunaqa kutib olganligida. O'zbekiston yoshlari keldi, O'zbekiston bolalari keldi deb e'tiborlarini ayashdi. Zo'r bo'ldi, a'lo darajada. Juda ko'p takliflar bo'ladi. Ularni chalg'itadigan, ijoddan qaytaradigan takliflar ham bo'lishi mumkin. O'yin kulgular bo'lishi mumkin. Lekin iloji boricha sizlar o'zinglarni, jamoanglarni mehnatini, salohiyatini ushlab qolish uchun harakatdan to'xtamasligi kerak. O'zlarini ham birinchi konsertlarini O'zbekistonda tashkil qilishimiz kerak. Musiqa instrumentlari yetib bordimi? Ha. Yangilarini ham oldinglar? Ya'ni juda ko'pchilik yoshlar chiqyapti. Bizaga ham musiqa instrumentlaridan yordam beringlar, bizani ham iqtidorimiz bor. Albatta, sizlardan o'rgangan mana juda ko'p yoshlarga yordam beramiz. Chempion bo'lish oson, lekin uni saqlab qolish qiyin. Omad sizlarga. Salomat bo'ling. Tabriklayman, hurmatli. Omad.